Assalomu alaykum. Kimga ovoz berasiz? Men mukam. Kimga ovoz berasiz? Sanchu ukam. Aka kimga ovoz berasiz? Men qara ukam, bo'sh kelib, qarag'as kelib. Assalomu alaykum, aka keling. Ha, keling. Mana aka, kechgan ujuri. Aka, kim uri? Kim javoz beras? Kotta hulinga, jimiyot. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz teletomoshabinlar. Efirda Realxi ko'rsatuv, sizlar bilan Jahongir Xo'jayev. Bugun men navbatdagi manzilga yetib keldim, aziz do'stlar. Birinchi marotaba kelishim. Realxi bilan o'zi umuman kelmagan ekanman bu yerga. Demak, bizning bosh homiylarimiz Darko savdo belgisi, Suzane gul qog'ozlari, Infin bank va Munich savdo belgisi. Hurmatli do'stlar, agar tayyor bo'lsangiz, bugun boshlaymiz. Hafta davomida qaysi tarona hit bo'ldi, hozir birgalikda real tarzi bilib olamiz. Demak, men bugun hozir mana endi mana bu ayiqchani ko'rishinglar mumkin, gepardni ko'rishinglar mumkin. Demak, o'z-o'zidan bugun men hayvonot bog'iga yetib keldim. Endi hayvonlardan ovoz olmayman-ku, ular gapiramaydi. Lekin shu yerga tashrif buyurgan yurtdoshlarimizdan ovoz olish imkoniyatiga egaman. Bo'lmasa, biz boshlaymiz, ketdik. Maska taqib olish kerak-da, maska taq. Maskasiz yurgan kishining bir minut gapirsam bo'lmaydimi? Bir minut gapira olmaysiz. Nima eding? Nima eding? Nima eding? Maskangiz yo'q. Qani maska? Bo'lmadi. Qani maska? Jarima, ketdik, jarima. Tez. Yo'q, maskani tezroq taqsak, tezroq ketadi bu balo. Charchamayapsizmi? Rahmat, xudoga shukr. Kayfiyatlaringiz? Zo'r. Endi mana gapiring. Mana o'g'lim bor-ku. Ha. Ko'rsatuvingiz qachondan boshlanganmiz? O'shandan beri yaxshi ko'radi. Aniqmi? Aniq, javob. Bu yoqqa tush. Bu yoqqa. Siz uyalmay oldingiz. Maska qani? Maskani taqing. Maska nima bo'lyapti sizga? Maska qani? Shu joyda mana hozir yetib ketsam bo'ladi. Vaqt borligida boshlovchi imiji Partlion do'koni mana. Qulay juda ham. Va biz mana shuna tasvirga olishda yordam berayotgan Bekshoh video studiyasiga ham alohida tashakkurlarimizni izhor etamiz. Boshdan ko'rasizmi, assalomu alaykum. Aniqmi, adres aldamayaptimi? Xo'p, qaysi xonandaga ovoz berasiz? Voy, voy, voy. Mana yetib yetdi. Asarqizligingiz bilamiz. Voy, voy, voy. Endi nima qilasiz? Voy, voy. Ha, endi nima qilsin? Bitta asal qiz uchratib olibdi. Endi adresi hali kichkinasan deyaptilar. Hayvonlarni ko'rdinglarmi? Yo'q, endi kiryapmiz. Endimi? Qaysi hayvonga ovoz berasiz? Bizda faqat sher. Sher qani deyishdi deb? Xonanda, yo'q, voy, voy, mana sher bu nima? Yo'q, qaysi? Xonanda Ozodbek Nazarbekov. Bitta ishdi endi. Atrofingda men sarson. Hey, hayvonlarni yaxshi ko'rasizmi deyman? Hayvonlarni ko'rsatgan ekan. Qanishni hamma yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rasiz. Qoy, qoy, hayvonni yaxshi ko'rgan inson ani mehrli bo'ladi. Qaysi xonanda yoqyapti endi? Menga G'iyos Baytayev yoqadi. Qaysi qo'shiqlari? Chaqqalagim, Ziyodani yaxshi ko'radi. Ziyoda? Ziyoda. Jahongir Otajon. Ziyoda. Ziyoda. Mening ham Ziyoda. Sher ekan-da. Bitta ishchi sher ekan. Nega? Ovozim sal bo'g'ilib qolgan. Ayni bo'g'ilib yaxshi chiqdimi? Bo'g'ilganda. Sher ekan bilan o'g'illari. O'g'illari? Yo'qan. Qo'y. Qala endi hayvonlarni ko'rib chiqdinglarmi? Ha, zo'r ekan. Nimani? Bu zo'r ekan. Nima ilonni ko'rganda keldingiz? Ilon zo'r ekan, menga o'xshamaydi. Sizga o'xshagan ilonmisiz? Yo'q. Qaysi xonanda yoqyapti? Menga ham Oxinjomadan. Qal tekshiring. Ay, zo'r nol. Ilondan keyin g'alati o'qibsiz. Sizgacha. Bizga ham shu Oxinjomadali. Sizga? Rayhon. Oxinjomadali. Yulduz Usmonova. Qaysi qo'shig'i? Hamma qo'shig'iga. Eng zo'ri. Bilmadik. Charchamayapsiz, kayfiyatingiz gullar bilan kelibsiz bugun. Uchrashuv bo'lmadi. Ha? Hayvonot bog'ida uchrashdinglarmi? Zo'r ekan, ta'sirli bo'ladi. Siz hayvon qaysi hayvonni yoqtirasiz? Siz chi deb aylamirdinglar? Yo'q, unchalik emas. Ha, unchalik emas. Podarkasini oldingizmi, sovg'asini oldingizmi? Oldim. Endi to'yi kunni belgilaysizlar. Baxtli bo'ling. To'yingizga qaysi xonanda kelsin? Munisa Rizayeva. Qaysi qo'shiqlarni aytib bersin-da? Ona, ona. Ona, bitta aytib bersangiz birgalikda. Yo'q, yo'q. Keyin voy, to'y keladi-da keyin. Ona, ona, ona. Ajonlama metam. Ajon, sizchi? Assalomu alaykum. Ey, va alaykum assalom. Qaysi xonanda? Qaddim balandi. Qaddi balandi. Rahmat, nechi?
لحمد لحمد يا علي رستم رستم عرا عرا ياشي سيزان ديار بيك يوشاش اسكي ريغان لغاب بيت بويجا علشير فايز علشير فايز خيس خوشغا انا جانم ديكن انا جانم سيزغا منزل زرايو اولوغ بيك اولوغ بي ها اولوغ بي اولوغ بي اكي امسا اولوغ بي خب خيس خوشغا بني خزجينام سند بارجينام زاد یغلاتین زاد یغلاتین من سنی سفسم اینده که حیوان رو اخلاب پاندی؟ یه اوغت همیز؟ یوغ دست خنه اقل من شیر دو دوست خنه اقل من اوغت دیگانه بیده بقر بیسن اوستیم که دار من بقر دیگر لبقر خیز خانه دیگه آزاد بی نظر بیکت آزاد بی نظر بیک؟ بومینیانم بومینیانم خیز حیوان رو گرد بیسن خاما حیوان که خیز من تاثر لندیله بکر وقت نمی بود یه لوار دیز میشه نیسته یا تاثر لان تاثر لانه آزاد بیک نظر بیک آزاد بی نه وای وانه خویه تزیه شاهزاده خارمیلا حالا اسلا وای خارمیلا اوه دیسلا اسلا آدم ایبی شیر کلم اوه دیسلا خیس خونه دیو خیابته خیس خونه دیو خیابته خوی میل ما رو پس خوی میل بس خوی میل بس مایات نگاش کرد کیا حالا اسلا یگور کریت. یگور کریت. وارد کردیم مسیز من تلویزور دکور اوم من. کور تریگینی کردیس. تریگینی کردم من. خیلی نتاشی بودیس. اندیجان دن. خیلی دن. شهر خانه. شهر خانه. شهر خانه ای تقریب چهالر یورشیدن. چهار هفتن زورلر شدند شهر خانه. مایل. خیس خانه دیو خیلی دوست دارم. یلدزس منه. یلدزس منه. یلدزس منه. آزاد بی نظر بیکب. یلدزس منه. جهانی را تجان. نه بود یه سیده می تشتیلی نه خاله سینر داغم آبونچاغم قزغالا یه خواهید من سوزنه گل خواست لرده من ایستالیک انجان گاب گیده است من ساوه من توقتیم بین سیزه هلی ارسته گرد لرده هم چکستو رس هشنده یخش کرد کت کم من بوزر یه اخید برتین یک خمت ارسته گرد لده یخش کرد کنه بیت در رسم گرد شیده بوله چی هم زنه خورمان دوزه ارسته گرد لده هم باش لیم گرمای اوت زده زور بیکت کورساتون کورشیز ممکن. خیس خونه دیگه هست. جناب رسول دوستان آبمش دوستان آبمش. یه دوستان آبمش دیگه تلیو خازده. خازده یه خریا ها. ایزند بالا آبمش هست بس. دوستان آبمش. نه دوستان آبمش کوری است. دی چی کردیس؟ من نه 12 من. 12 من. یه گرمای تو اورکی گنده بلوانه من دیدن. و مانگه مونیس رزایی. مونیس است گه چه؟ مونیس رزایی. مونیس رزایی. مانگه عمان. عمان. السلام علیکم شهزاده. وای شهزاده خیس خوش. چیکا خانم تیشی ریخته؟ اتبت خانم. جاچه چیکا سکین کادم بساده اما کلانه چپاده بلمون قایعش شده. کردی لام حیوان لانه؟ خیس حیوان کردیس؟ عیونه. خب خانم داره دنج. چیم کور مدتی لام؟ کور مدتی. کور مدتی. لیکن کیم گواز میراس؟ شخصاده. شخصاده. خاله؟ یوز اسمانه. وایه خیلی کنید تا تی کیت کیت استیلیزر باند خیس کرده ولی نترفته. رایخان. رایخانه. ها کیت. محله ده ایشتیک. سیز جوری عاشق خوش کیل رکنس. خوشی؟ ها؟ آنو خوش نیست میسر به بارک خوشی اتلا. البته خوشی اتلا. خاطر سفشی نکرد اتلا دی؟ وای. کیت ایشت هم؟ شو خانه دنیش میسر به دیگر نیزگه. میسره جان آنم گلی میسره جان بایی ما قزق میمه آه خمزه بو میده قزق میمه یخشو خلی کتک قرمزه من ایچی کلدم ایچی کلدیس بولدی چونه دیمه یقنده اولی ماشیلر حقیقی سیوی خچان بولشی نازه ایتد لما قرمزه آلمه شرن بولرکن یرم آگرکن تولن بولرکن دویگیچ سیوگی بگا تو خواست حقیقی سیوگی کگن بولرکن تو یه نگه بولده تو رو؟ بینه نیچی هستیس؟ آتشم. آتشی بالا ایتتر. توی دنگی مولد. ایشلاتیلر. توی دنگی حقیقی سیبگه. زخش جرای. مونی سرزای. مونی سرزای. دودا. سعی خیس خونه دیگه. یولدس. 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 من اوز لر کردم تلر. یولدس پنا. آب تی پیرسیز بوده کوش کلار نه. کوش لر. وای. راش کلاس سگ نه. یولدس. راش کلاس سگ نه. یولدس. راش کلاس سگ نه. یولدس. راش کلاس سگ نه. بریم پروس آشلالر نشتم اوکی بله شون چه که ایشتر گسته هم بولده چون هنه خانه کتیگ بابستم این بوریه خراب نمه خوترس تماشا خوترم منم بوره نیا بوره مستم بوره دم بوره دم بوره آشقلر نین زوره یکیتر نین زوره دیده خیس خانه دیو خیبته
Hozircha Ozod Benazarbek yaxshi. Hozircha. Xola yaxshi, opa yaxshi. Yo, bittasi. Mayli, Ozodbek deydi. Ozodbek. Sheral Joray. Sheral Joray. Ulug'bek rahmatullah. Endi kimdan eshitamiz? Dutorchi qizlar ansambli, Setora guruhidan kimdan eshitamiz? Yo, yo, ashuga aytamiz. Afrika sheri ekan mana. Qoyil u. Jahongir Otajonovga. Aha. Qaddi balandim. Qaddi balandim. Godam o'qandim. Kimga? Kelajana. Ketdi jana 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 jana. Misya bu. Ayda jana. Elmas kelsa qoling. Biz sariq bolani ko'ramiz deb Buxorodan joydan keldik. Yo'q, qoyil kiyimlaringizni ko'rsatmasin. Dutorchi qizlar ansambllariga o'xshaysizlar. Opa singillar. Opa singil bir xil kiyib olsizlar-da. Hayda aylanishga chiqinglar buni. Chollar uyga tashlab kelinglar. Sariq bolani izlab chiqdik bugun. Sariq bolani izlab keldinglar, mana topdinglar. Endi Xudoga shukr. Kimga ovoz berasiz? Feruza Jumaniyozova. Feruza Jumaniyozova. Feruza Jumaniyozova. Bitta ishlaysiz sizdan. Mana Feruza Jumaniyozova shuni aytadi, qizim aytadi. Onajonginam, onajonginam. Baxtim onam, madorim onam. Yer rahmat. Onajoningizga salom bo'linglar. Bu ana. Ana, ko'ray, onangizni ham tabriklayman, bahonam. Sardor Tayirovga. Tayirovga? Hasratim bor. Nima berasiz Sardor Tayirovga? Ovozmi? Ovoz. Bering ovozingizni. Mana berib qo'yaman. Hasratim bor, ko'ksim uzra bu qadrim talay. Loyman ayro, ayro etdin aqlay. Siz Rayhon. Buxoroga sovg'am bor. Hozir mana sizlarga gul qog'ozlaridan esdalik Buxoroga olib ketasizlar sovg'a. Parizodim go'zal maragim. Ohoy. Orlimdek oppoq tilagim. O'z bunaqa ham qilmash kerak, o'z mana. Mana bunaqa qilish kerak. Mana mana shaqa. Endi kimga ovoz bersiz aytishingiz kerak. Zataxon Hasanovga. Lovlaydi badaning, ko'ylaklaring kuymasmo. Ko'ylaklaringdek tilgan chechaklaring kuymasmo degan qo'shiq bor. Sher bolalari kachelay o'qib berishibdi qoyil. Bu o'tirib kachelay uchadi endi bu sher bolalari. Simba bilan nala turibdi mana hozir. Yonma-yon. Surxondaryoda. Surxondaryo odam. Ye, qo'y. Surxondaryoda shu qora ayiq ko'rgani kelibsiz-da. Shuncha uzoqdan qora ayiq ko'rgani kelib, o'shandan bekinib buni qilib ko'ryapsiz. Ha, qo'rqmang, chiqib ketmaydi u. Qaysi xonadagi ovoz berasiz? Nasiba Abdullayeva. Nasiba Abdullayeva? Nasiba Abdullayeva. Hayvonlarmi? Yo'q, xonandalardan. Xonandalardan? Xonandalardan Ozodbek. Tohir Sadiq. Bitta eshitamizmi? Yo'q. Eshitmaysizlar. Ha, unaqa hayvonni ko'rganchi. To'g'ri, to'g'ri. Ana yana ayiq. Plan to'ldimi? Chiqdimi? Assalomu alaykum. Assalom, chiqmadim. Chiqdi. Ha? Chiqdi. Necha bo'l chiqdi? 310 ming. Yeremasmi bugun plan chiqdi? Yeraman aka. Bo'ldi, nimaga? Eting o'zingiz nima yeri? Ikkita lavashimizmi birga? Farqi yo'q aka. Bo'ldi, farqi javobmi? Ha, javob. Yo'q, gap yo'q, gap. Umman. Qaysi qo'shiqlari? Yo, aka, uncha bilmayman qo'shiqlarni. Sokin tun. Yaraladim bugun. Uncha bilmayman. Seni unutishga unutdim butkul. Unutdingizmi? Unut aldingizmi? Shahzoda aynan. Yurak deganmisiz ashlasiga. Jasomir. Kimga ovoz berasan? Oyisiga, oyisiga ovoz berarkan. Oyisi xonanda bilan? Oyisi ham ashlatib turadi. Qani endi eshitilikchi oyisiga? Yo'q, yo'q, yo'q. O'zingiz aytdingiz hozir. Qaysi xonanda yoqadi bo'pti? Shahzoda. Bitta eshitilikchi. Men eslab xayolim yetmas. O'ylab aylanib sobol. Tinmay nima gunohim. Qani xatoyim? Ha? Ne daraydan? Qoyilsiz? Men Sevara Nazarxonga. Bitta eshitilikchi? Yo, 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 men naqa. Aytolmayman. Mana kenguruni bolasi, hurmatli do'stlar, juda ham kichkina ekan. Bola nima intervyu olyapsiz? Men shu kenguru haqida reportaj qilyapman. Ay, Munisa aka. Siz bilasizmi, Xolajon? Они же с Австралии. Австралиядан келган, топ-топ-ра, аха. У них впереди сумочка. Сумкасы болады, топ-топ-ра. Улар қошиқ эшитадими? Ну, наверное. Эшитади, сизчи? Обязательно. И кайсы хонадан эшитасиз? Шерали Жавай. Шерали, қарай, уларнинг ҳам сумкаси бор, сизда ҳам сумкангиз бор. Уларнинг ҳам сариқроқ, сочи, сизда ҳам сочи сариқ. Уларнинг Шерали Шерикани эшитадими, билмадимми сиз? Эшитаргансиз, битет берасизми? Vaqat televizor ko'p. Sochlaringni sariqqa bo'yab nima qilasan? Sochasidan muloyim. Qaramanga nima qilasan? Yo, yo'q, qoyil, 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 qoyil. Yulduz Usmonova bilmadim, aytolmayman. Xo'p, bu kerak emas sizga.
osmondagi oy yetar sizga yerdagi chiroy e, oy shulasi ovushida ekan-e men sen bilan qirolichaman qirolichaman ya qoya mana do'stlar kiyiklari ham ko'ryapmiz mana u Munisa Rizayeva Munisa Rizayeva bo'zalar Munisa Rizayeva yomg'ir bo'lib yig'lar yig'lar nega osmon ko'z yoshlarim to'la yig'lar daryo hamon sen bo'lmasang yorim orzularim armon yolg'onlarga to'lar to'lar daryo hamon Sitora guruhiga qarsanglar Ulug'bek Rahmatullayev Ama Ozod Nursaidova Ana fil. Voy, filga yetib keldik mana. Ana filni ko'ringlikchi. Xo'sh, mana bizni shaxsiy taksimiz yana kutib turgan ekan. Endi keyingi manzilga yo'l olamiz. Assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi? To'xtamang, sizlar og'iz olinglar. Bo'ldi, qaysi xonani yoqasiz sizga? Rayhon. Rayhon, qaysi qo'shig'i? Aldangan yurak. Aldangan yurak, eshitamiz Rayhon. Bo'ldi, eshitarkanmiz, qani. Aldangan yurak, yana. Aldandi yurak, yana. Eshitgin sana. Rahmat sizga. Botir Qodirov ishqi. Ishq sizgacha. Sizga farqi yo'q, tushunarli. Ketdik bo'lmasam. Mana hozir Jirafaga yetib keldik. Hayotimda birinchi marotaba o'zim ham ko'rishim va menga o'xshaganlar ko'p. Ya'ni birinchi marotaba ko'rgan. U ana. Oho, mana. Hurmatli do'stlar, mana hozir mana jirafani haqiqiysini tomosha qilyapman. 4 metr naqd qoyil. To'g'rimi aytaman aka? To'g'ri. 4.5 metr ekan. 4.5 metr ekan. U mana. Xorba kimga ovoz berasan? Sizlarga qaysi xonanda yoqyapti endi? Yulduzxonova. Yulduzxonim Usmonova? Ozodbek. Birgalikda aytib bermasanglar, orqangizdagi oxuvlar bemilar xafa bo'ladi. Kerak emas. Osmondagi oy. Hey. Yetar bizga yerdagi chiroy. Ketvordi, nimagadir yoqmadi. Ovozingiz yoqmadi. Ovoz yoqmadi shekilli. Yulduz aka o'zlari kerak ekan unga. Sochlari yomon qipsiz, imijchi? Ha, endi. Siz demang, osman. Qanaqadir bir ajoyib xonandani eshitsam kerak. Qaysi xonanda? Siz aytgan. Yo'q, siz aytganingiz. Siz aytgan. Yo'q, siz aytganingiz. Katta xolaydi. Mohi. Ha, o'shalar yaxshida. Sizga Botir Qodirov. Botir Qodirov, gap yo'q. Shohruxbekka. Shohruxbek, ehtiyot bo'l, yiqil tushma. Kimga? Jahongir Otajonov. Ha, bo'ldi, yozib qo'yma. Bo'ldi, bo'ldi, yugurmanglar, ehtiyot bo'ling. Aziz do'stlar, hozir mana hozir battle bo'ladi. Boshlaymizmi? Ketdi. Jonon bo'laman, ne jonon bo'laman, ne jonon bo'laman. Jachi chiko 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 shirin qadamlar. Rahmat siz. Jonon bo'laman, ne jonon bo'laman. Boshqa qo'shiq. Boshqa qo'shiq 2.5 3. Mana yutgan qizimizga Suzanay gul qog'ozlaridan mana ajoyib sovg'a sizga topshiramiz. U qarsa chalishlar. Ana.